vaksina haqida tezkor xabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Yaponiyada Amerikaning koronavirusga qarshi Moderna vaksinalaridan topilgan yod modda zanglamaydigan po'lat zarralari bo'lib chiqdi. Bu haqda Moderna kompaniyasi va vaksinani mamlakatda tarqatishga mas'ul Yaponiyaning Takeda kompaniyasi qo'shma bayonotida aytilgan. Preparat Takeda kompaniyasi tomonidan tekshiruvdan o'tkazildi. Tekshiruv natijalaridan ma'lum bo'lishicha, ishlab chiqarish uskunalarini yig'ish vaqtidagi nosozlik tufayli zanglamaydigan po'lat zarralari vaksinaga aralashib ketgan. Qo'shma bayonotda ta'kidlanishicha, zanglamaydigan po'latdan yurak klapanlari, sun'iy bo'g'inlar, metal choklar va biriktiruvchi qisqichda foydalanildi. Shuning uchun uning zarralari tanaga yuborish katta xavf tug'dirmaydi. Ammo shunga qaramay, Yaponiya Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, ehtiyot chorasi sifatida mamlakatda Moderna vaksinasining bir nechta partiyasini qo'llash to'xtatildi.